خار دردانه تپل میدی سینین میخرین یولر کنگل دورده سقلگیلر که اولردن باش قبراده بو کاشانه تپل میدی سینین میخرین یولر کنگل Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz va Big Studiyasining aziz obunachilari. Mana bugun siz bilan yana bir shukrona kunda ajoyib xonadonga tashrif buyurdik. Bugun 29 fevral Dilbar opamizning 61 yoshida qarshilayotgan tavallud kunlari. O'g'il qizlari nomidan, kelinlari, nabiralari nomidan tabriklab tashrif buyurdik. Dilbar opamizga uzoq umr, sihat salomatlik, oilaviy baxt, tinchlik xotirjamlik tilab qolamiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Yaqinlari baxtiga, farzandlari baxtiga hamisha sog' omon yursin. Mana shu ajoyib shirinlik to'rtini va ajoyib guldastalarni va qimmatbaho sovg'alarni tabriklab taqdim qo'yamiz. Qani ketdik. Davrada katta gavhar kim bu o'zi? Kim bu o'zi? Xonzodalar chetga o'tsin. Oilada bunday maqom bitta o'zi, bitta o'zi. Malikalar ham jim tursin. O'rnini hech kim bosa olmas. Uni hech alishib bo'lmas. O'rnini hech kim bosa olmas. Uni hech alishib bo'lmas. Qirolicha Bu mani onam bo'lar qirolicha Bu mani onam bo'lar mani faqat u bo'lar mani borimcha ko'rar qirolicha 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 Bu mani onam bo'lar qirolicha Bu mani onam bo'lar mani faqat u bo'lar Mana borimcha ko'rar qirolicha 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 Do'stlarim chekkada tursin Menga o'tarkin qani kimning so'zi kimning so'zi Yorim ham indamay tursin O'rningiz hech kim bosa olmas Sizni hech alishib bo'lmas O'rningiz hech kim bosa olmas Sizni hech alishib bo'lmas Qirolicha Bu mani onam bo'lar qirolicha Bu mani onam bo'lar mani faqat u bo'lar mani borimcha ko'rar qirolicha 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 Bu mani onam bo'lar qirolicha Bu mani onam bo'lar, mani faqat u bo'lar, mani borimcha ko'rar qirolicha, qirolicha, qirolicha. Onajonimiz, onajonimiz tabriklaymiz tavallud kuningiz bilan. Umringiz uzoq bo'lsin. Allohim 100 yoshga kiring, yaqinlaringiz baxtiga, farzandlaringiz baxtiga hamisha sog'-omon shu o'g'il-qizlaringiz nomidan, kelinlaringiz, nabiralaringiz nomidan tabriklab tashakkurdik. Tavallud kun muborak bo'lsin. Hamisha sog'-omon yuring. Onajonlarimizdan ajoyib tabriklarni tinglab o'tamiz qani marhamat.
Yaqin chiqib Mana bugun Dilbarjonning tug'ilgan kuni, mana tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Yuzbaqlarni ko'rsin. Ko'nida niyatlari, niyatlari bo'lsa hammasi loyiqqa chiqsin. Shu mana farzandlarni katta etayotir, Xudoim shu farzandlarning qiziqlarini ko'rib bo'lsin. Ammo shularning quvonchlaridan quvonib yurgan, zalam shularning xatolaridan quvonib, shu oilada hamma to'y tomosha bo'lsin. Farzandlarning qiziqlarini ko'rib bo'lsin. Yana bir bor tabriklayman. Dilbarjon, Assalomu alaykum aziz davra qatnashchilar. Mana bugun ukam Dilbarjon tug'ilgan kunga kelib o'tirgan ekanmiz. Bugun kumush ish bilan xayrlashib Fasillar kelinchagi bahorni kutib olish arafasida o'tirgan ekanmiz. Shu ukamni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Xudoim uzoq yashasin. Qadrlashib 40 yoshlardan o'tibsiz. 50-60larga odamlashib yetibsiz. 70 bilan yetalashib 80ga ham yetgaysiz. 90 bilan to'qnashib 100 yoshlardan o'tgaysiz. Singil jonim, qardan oppoq ko'ngillaring, bog'imda rayhon gullarim, baxtimga yaxshiyam siz borsiz, aziz singil jonim. Biringiz qosh, biringiz ko'z, sal qaqilsam menga sirdosh. Qalbimda batmas quyoshimsiz, aziz opa singillarim. Yuz yashar, bolalarim baxtina sog' bo'lgansan, nevaralarim to'ylarimda bosh bo'ldi birgansan. To'xtovayni ko'rmagan yoshlarimdan sana bergay. Sog'lik salomatlik bo'lsin. Hamisha bahor gullarini ochib bergaysan. Туған күндеріңізбен тәбриклеймін. Біз жастарға кіргенсіз. Ұл қызларымыздың бақтыларымыздың бақытына сау ерін. Құлардың бәріне тойларына көрмекті. Нәсіп етті ке Құдайым. Әм мұақ сау ергейсіз. Мен бірген ел. Туған күләсің бәрек болсын, нақпарларыңыз бақтына сау болғайсыз.
Elvira apa mana bugün tuğan günümüz eken? Tebriklerimiz ömrünüz uzak olsun. Şükür nak çoluk. Darımız elinde uzak ömür bulun. Bakta bugün tebrikler. Sultan Muhammed'in de ana adamı. Sağ selamet yürüyeysen Allah'ın Mama. Tebrikler istekler cevap olsun. Yana var var tebriklerimiz ömrünüz uzak olsun. Bakın şu yakalarınız baktığa, tarzantlarınız baktığa, hamişe sağ amalıyorum. Ben şu götürürken, barçanın konazanında bana şimdiden yakışıklar, tuğutta maşallah bol olsun. Davranınız gibi, şok şok hoşlarınız gibi oynayacak çalın. Sınavla atıyorum, mübarek olsun.
Kızıl güne giren yeğüre girme kaldı değil.
Yeah.
Tamara, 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 Tam
başımda, gencimler başımda, gencimler başımda. Özünece yaşımda, özünece yaşımda. Kaybolan başımda, kaybolan başımda. Yaşlı kırık eyledin ey taşla kalıp kalma.
rahmat, yaxshi kunlar sizlarga.